Obunachilar, Shukronani oldiga kirdik mana. Ichkarida hozir mani yomonlashyapti. Xullas, obunachilar, man buni oldim. Kuku deyman, kuku deyman. Endi har doim har xil kiraman-ku. Mana shu bekitib olaman endi. Shu mani yuzimni ko'rmaslik kerak-da. Aloqamizni tog'maganingizni aytdingiz mana. Tog'madingiz rostdan aloqa. Anvar tog'angiz kelsa, umuman sotilmaysiz. Yo'q. Bizni qizimiz, Anvar tog'a sizni qizingiz emas demaysiz. Dami? Mana. Qo'l tashlang. Anava, Ismoil aka eshitdingiz. Yo'q, bu qiz yuragi ikkita o'zgarib qolarmikin deyapman. Anvar tog'asi kelsa, qiz. Men nimaga keldim akam sizni? Birinchidan ko'rgani keldik. Ikkinchidan siz haligi o'zizni qo'shig'ingiz bor-ku. Ha, shu qo'shig'ingizdan bir to'rt qator aytib bering. Bitta o'zi yoqqanidan eshitaylik. Umijon nima qo'shiqlar bilan. Mana. Sinolar sochimning tolasidan ko'p. Ba'zan loqima. Qadrimga Ko'tayotami? Qo'shavering, qo'shavering, rasm bo'lyapti-da. Ha. Ba'zan loqima sabrimga ona onajon. Voy dod! Gap yo'q. Anvar tog'angizchi? Yaxshi ko'raman. Sizni yomon ko'rib boshqa qiz topib olibdi-yu. Ashta. Yomon ko'rasiz-da, to'g'risini ayting. Ha? E, Ismoil aka va'da berdi. Anvar tog'asi kelsa, Mabodo Anvar tog'angiz kelib qolsa, o'tib olmaysizmi u Yo'q, tomonga? yo'q. O'tgan O'tgan. O'sha. Bilmadim. O'zim ijod bo'lib ketyapman. Xijolat bo'lmang. Ha, to'g'ri. Xijolat bo'lmang, qizim. Biz bilan kelgan. Uni tanishtiraman sizga. Uni tanimaysiz lekin u odamni. Taniyman. Faqat Ismoil tog'amni taniyman. Faqat Ismoil tog'ani taniysiz. Tanib qoldimda ochigingizda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ha? Qoching. Qalaysiz? Yaxshi. Muncha chiroylisiz? Muncha chiroylisiz? Ha, Mana va. muncha chiroylisiz? Ajgin taqib qo'ying. Voy, shukroning. Tillab ketyapman. Kim bu qiz? Men Kim? Shukrona. Pasport oldingizmi? Ha, Yo'qmadingizmi? oldim. Qani? Sefda. Sefda? Ha, Mani tanidingizmi? ha. Kimman? Anvar tog'a. Bekorlarga aytibsiz. Kimman? Anvar tog'a. Ana Anvar tog'ingiz. Ana. Yo'q. Ha. Shukrona qizim. Anvar tog'a. Qalaysiz? Ko'rishib qo'yaylik. Bormisiz? Ha, necha yillar bo'lib ketdi, qizim, ochilib ketdingiz. Anvar tog'a Ha? sizga aytaymi? Ha. Qanaqa? Videoda ko'rib ko'rib qo'yyapman. Qachon ko'rib qoldingiz? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Necha sog'intirib yubordingiz? Man tanimay qolibman bir kun telefon qilib. Alo, assalomu alaykum. Qaysi qiz ekan bu dedim. Ovozlaringiz o'zgarib ketibdi. Tuzukmisiz? Yaxshimisiz? U qiz menga gap otyapti, bu qiz kim ekan deyman. Ovozingiz ham o'zgarib ketdi. Tuzukmisiz? Yaxshiman, yotibman. Yotibman. Tor ko'chada rosa kutdim-da sizni. Tellab ketib og'ir kiraman dedim. Siz kutaman dedingiz-ku tor ko'chada. Suvni qarang. Вообще issiq bo'lyapti. Dahshat issiq bo'lyaptimi? Ha, men yo'q. Nima kimga sotilib ketdingiz? Hech kimga Ha? sotilgan- Ha, eshitdim. Sotilib ketdingiz. Yo'q, yo'q. Sotilib ketdi obunachilar. Sizga sotildimi? Sotildi. Bu tamom. Men aytdan qaytib ketay dedim. Vijdonim qiynaldi mani, Shukronaxon. Tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Katta bo'lib ketibsiz, uzun bo'lib ketibsiz. to'g'ri. Sochlaringiz o'sib ketganini qarang. O'sib ketdi. Sochingizni o'rib qo'yay deb kelyapman-da. Qalaysiz o'zingiz? Yaxshi. Yaxshimi, zo'rmi? Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Shukrona qizimizni ko'rgani keldik. Qizim ancha ochilib ketdi. Men tanimadim. Shukronaxon, tanimay qoldim sizni. Voy, shu ochilib ketibsiz. Voy, shukroning. Ha. Qalaysiz? Obunachilar gaplaringiz bormi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yaxshimisizlar? Tuzukmisizlar? Ishlayapsizlarmi? Charchamang. Hamma sog'ingan sizni. Hamma sog'ingan. Siz ham sog'inganmisiz? Ha? Bir oy bo'ldimi telefon qilganingizga? Moshina olsam keyin boraman deb turgandim-da, moshina oldim. Pasport oldingizmi? Pasport? Ha? Qachon ketamiz endi bu aynalganda yangi mashinada? Borasizmi? Oldin yurardi, u proyekt qilsak, proyektlarga Anvar tog'a deb ko'rgani borardi. Ha? Ay, Shukrona. Ha, Shukrona. Yana qovun tushirding. Yangi she'rlar yodlabsizmi, eshitdim? Yo, yo'qmi? Yana o'sha eski she'rda yuribsizmi yo? Yo'q, yodlaganim yo'q. Ha? Nima yodlayapsiz endi? Eshitdimi? Ha? Telefonni ham yotibman. Mani ko'ryapsizmi? Instagramda ko'rmayapsizmi? Instagram emas, YouTube'da ko'ryapman. Ha? Ha, bo'ldi. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, qadrdonlar, yaxshi insonlar. Bu qizimizni ko'pchilik taniydi, tanimaydigan insonlar kommentariy ko'rsalang, bu Shukrona qizimizni kimligini, ha? Aytib berishadi. Kommentariy o'qisalaring tushunib olasizlar. Bu bizning qizimiz. Andijonda o'zi bitta. U ham shu Shukrona qizimiz bo'ladi. Endi bir paytlar ikkita yuragi bilan sevgan, hozir bitta yurak bilan sevyapsizmi, ikkita yurak bilanmi? Bu qizni ikkita yuragi bor. Ikkita yuragi bor. Bittasi meni yaxshi ko'radi. Bittasida kimni yaxshi ko'rasiz? Sizni? Ikkalasida hammi? Yo'q, gap yo'q, kuchayib bersiz. Ha, qo'yaman. Biz nima bo'ldik endi? Hozir biz yaxshi ko'ryapmiz. Tamom deng, tamom deng. Ha, bo'pti. Bitta yuragimda. Ha, mana, ha. Bitta yuragimda Ismoildan. Manchi. Tumanichi qolib ketdi. Hatim aka siz ham. Ha, uchtami yuragingiz? Ha, uchta. Ikkita dedingiz-ku. Ha, endi qo'ya oling. Uchta bo'lib ketdi. Nima yangi yillar? Yangi yillar yo'qmi endi? Yo'q, qolmadi. Qolmadimi yangi yillar? O'tiryapsizmi? Ha, Yotibman. o'tirmayapsizmi? Ha, yurayotgandingiz-ku. Yo'q. Ha, qiynalyapsizmi? Yo'q, qiynalmayapman. Yig'lamayapsizmi? Yo'q, Hech kim yig'lamayapman. xafa qilmayaptimi? Ha? Ya har zamon siz yig'lab qolasiz-ku. Voy, yig'lama. Sog'inganda, Ha? Sog'inganda yig'lasa kerak. Sizga haligi bir telefon qildingizki, kim eslatdi? Anvar tog'aga telefon qilib bittasi aytdimi deyman. Yo'q. O'zingiz telefon qildingizmi? Gap O'zim yo'q. telefon qildim. Men hayron qoldim, yoqam ushlab qoldim men. Necha Shukrona qizim meni sog'ingan deb. O'sha kunlarda mashinam yo'q edi-da. Ana shunaqa, ha, maylida. Shunaqa gaplar. Ha? Umuman chiqqaningiz yo'qmi tor ko'chaga? Ha? Issiqni qarang. Ha, вообще issiq bo'ldi. Вообще issiq. Konditsioner ishlamayaptimi? Ishlayapti. Ha, baribir issiqding. Yaqib o'chirib turyapti. Ha? Ha, bo'pti. Mana obunachilar, Shukrona qizimni ham ko'rdilaring. Duoda, ish katta duo qilinglar, qizimiz tezroq oyoqqa turib ketsin. Mana bir yil bo'ldi-da. Tashqari chiqmay qo'ydingizmi? Yo'q. Ha? Ha, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Semirib ham ketibsiz o'zi, qarang. Avay. Ha, mana oqarib ketgansiz, qarang. Oqarib ketgan, mana qarang. Mana turpoqqa bulangan odamga o'xshab qo'yibman. Voy. Oppoqsiz, qarang qizim. Qo'llaringizni qarang. Voy, voy, mani qo'lim qarang. To'kada yuraverib qorayib ketibman o'zim. Rost. Shukrona. Maylida, xayrlashamiz obunachilar bilan. Xayr. Sog' bo'linglar. Sog'.